Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mashg'ulotimiz mavzusi arxitektura qurilish chizmalariga isitish tizimini joylashtirish. Tinglovchilar, santexnika va chilangarlik kasbi bo'yicha bugungi mavzuimiz arxitektura qurilish chizmalariga isitish tizimini joylashtirish. Isitish tizimi nimalardan tashkil topadi? Hozirgi ana plastmassa turbalarimizdan diametr har xil razmerdagi turbalardan tashkil topadi. Mana sxemasida ko'rsatib o'tilgan polimiz, alyumin radiatorimiz, sirkulyatsion nasosimiz, gidrostrelkamiz hammasi plastmassa turbalardan tashkil topadi. Plastmassa turbalardan asosan nimalar kiradi? Diametri har xil bo'ladi plastmassa turbalarda. 20 talik diametr, 25 lik diametr, 32 lik diametr, 40 talik diametr. Asosan biz ko'pincha 32 bilan 25 talikdan foydalanamiz. 32 diametrli turbalarimiz suvni ushlab turish hajmi ko'proq bo'ladi. Va turbalarda atvod endi fittinglardan foydalanamiz asosan. Fittinglar burchak, mana 90 gradus, 45 gradus muftalari bor. Mana muftalarni o'zidan ulash jarayonida foydalanamiz. Polimiz qismida har bir kvadrat joyga pol qismimizga 1 kvadrat joyga 5 metr shlanka to'g'ri keladi. Asosan shlankalar 200 metrdan tashkil topadi. Shlankani 3 ga bo'lishimiz kerak bo'ladi. Biz 66 metrdan bo'lib oladigan bo'lsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. 200 metr shlankani 3 ga bo'lganimizda 66 metrdan to'g'ri keladi. Turbalarimiz, mana fittinglarimiz, muftamiz, adapterimiz, uglovoy adapterimiz va trayniklarimiz va mostigimiz va turbalarimiz, turbalarimiz diametrini 40 talik, 32 talik, 25 talik, 20 talik. Bu sovuq suv turbalari. Sovuq suv turbalarini bu isitish tizimiga qo'shib bo'lmaydi. Isitish tizimida asosan issiq suv turbalaridan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Alyumin radiatorlarimiz. Alyumin radiatorlarimiz pramoy ekranimiz endi bu. Pramoy ekranimiz nima uchun kerak bo'ladi? Alyumin radiatorni o'chirib qo'yish uchun yorilgan payt ikki tomonni o'chirib qo'yib chiqarib olishimiz uchun kerak bo'ladi. Adapterimiz, narujni adapterimiz bor, tashqi rezbali adapter, ichki rezbali adapter. Traynigimiz. Mostigimiz mana, mostigimiz. Kranlarimiz, traynigimiz 20 ga 25lik, 20 ga 32lik har xil traynikdan tashkil topgan. Izolyatsiya materiallarimizdan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Izolyatsiya materiallarimizga nimalar kiradi? Izolyatsiya materiallarimizga asosan mana turbani ustiga qoplanadigan izolyatsiya materiallarimiz bor. Bu har xil diametr turbani ustiga qoplanadi. Diametri 20 talik, 25 talik, 32 talik, 40 talik, 76 talik har xildan bor bundan. Asosan stiklovata. Endi stiklovata bu temir turbalarning ustiga qoplanadigan stiklovatamiz. Stiklovatamiz bu turbani uzoq muddat bizga ishlab berish jarayonini taqsimlab beradi. Bu izolyatsiya materiallarimiz stiklovatamiz. Hozirgi yangi ko'rinishda stiklovatamiz. Bular xuddi mana shu temir turba, plastmas turbaga o'ralish xususiyatiga ega. Izolyatsiya materiallari mana pol qismiga endi pol qismiga asosan pokkak, sintfon, penoplast va penoplastlardan tashkil topadi. Agar biz izolyatsiya materiallarimizni mustahkam qilib pol qismiga joylashtirib oladigan bo'lsak, bizda tashqaridan kirib kelayotgan zaxni oldini oladi va xonadagi isitish tizimini yaxshilab beradi. Agar biz 200 metrda 3 ga bo'ladigan bo'lsak, pol qismimizga o'shanda 66 metrdan to'g'ri keladi. Pol qismimizda endi 200 metrlik truba shlanka bo'ladi. 200 metrlik shlankani 3 ga bo'lishimiz kerak bo'ladi. Alyumin radiatorda asosan har bir qovurg'asini hisoblab chiqishimiz kerak bo'ladi. Bizda 10 kvadrat joy, 15 kvadrat joy bo'ladigan bo'lsa, har bitta qovurg'asi 1,5 kvadrat joyni isitib beradi. Bu uyda kvadratdan kelib chiqib, uyda kvadratdan kelib chiqib asosan hisoblanadi. Alyumin radiatorimiz derazaning ostki qismiga qo'yiladi. Nima uchun ostki qismiga qo'yiladi? Agar
Alüminyum radyatör derazan ostki kısmına koyulsa, taşkardan kırıp geletken soğuk hava akımı bilen, içkarda alüminyum radyatörden çıkartken ısı hava akımı, xonaga mutadil hava akımını alıp kiradi. Bu asosan alüminyum radyatör bunu xonani o'lchamiga qarab alüminyum radyatörümüz qo'yiladi. Alüminyum radyatörümüzde, agar misol uchun 30 kvadrat joy bo'ladigan bo'lsa, 30 kvadrat joyga 20 ta alüminyum radyatör qo'yish kerak degani. Agar 30 kvadrat joyimizni har bittasi derazaning ostki qismiga qo'yiladigan bo'lsa, o'shanda tashqaridan kirib kelayotgan sovuq havo oqimi bilan alüminyumdan chiqayotgan issiq havo oqimi xonaga mutadil havo oqimini olib kiradi. Alüminyum radyatörde ulaş jarayonu manziliga hazır tushuntirib ko'rsatib o'taman. Hazır men sizlarga isitish tizimini amaliyot jarayonini ko'rsatib o'taman. Isitish tizimiga asosan alüminyum radyatördan foydalanamiz. Alüminyum radyatörlarimiz uni xonaning hajmiga qarab, xonaning hajmi 10 kvadrat, 20 kvadrat, 30 kvadrat o'shanga qarab taqsimlanadi. Hajmiga 15 kvadrat joyimizga 10 ta alüminyum radyator qo'yish kerak. Issiqlik o'shanda me'yorda xonaga mutatil chiqarib beradi. Bularga alüminyum radyatorga, bularda radyatorning alüminyum metalli bor, bimetalli bor. Asosan ko'p qavatli imoratlarga bimetaldan foydalanamiz. Bimetalli bu qattiq temirdan tayyorlangani bo'lgani sababli o'sha bimetaldan foydalanamiz. Shunaqa ko'rinishda radiatorlarimiz bor. Bu ko'rinishdagi radiatorlarimiz ham isitish tizimiga qo'yiladi. Isitish tizimiga qo'yilganda buni kvadratdan kelib chiqib olinadi. Endi bunda qovurg'ani o'rtasidan bo'lib ham obam bo'lmaydi. Buni kattaroq joylarga, hajmi ko'proq xonadonlarga qo'yiladigan radiatorlarimizdan bittasi. Radiatorlarimizga nimadan foydalanamiz? Radiatorlarimizga asosan turbalardan. Turbalar diametrini men hozir sizlarga sanab o'taman. Turbalarimiz 20 talik, 25 diametrli, 32 diametrli va 40 talik diametrli turbalardan foydalanadi. Bulardan foydalanish jarayonida bu biz o'zimiz ishlatiladigan 90 gradusli hamda 3 taliklardan foydalanamiz. 45 gradusli mana 45 gradusli 3 taligimiz bu mostigimiz. Bu ko'prik vazifasini bajaradi. Turbadan turbaga orasidan o'tish yo'lida qo'yiladi. Turbalarni tanishtirib o'tdim, diametrini. Sizlarga hozir fittinglarni tanishtirib o'taman. Agar fittinglarimizda ham turbaga mos fittinglardan tanlab olishimiz to'g'ri keladi. Bu fittinglarimiz diametri hajmi 25 talik, turbamizning hajmi 25 talik bo'lishi kerak. Agar 32 talik turbamiz bo'ladigan bo'lsa, fittingimiz ham 32 talik fitting bo'lishi kerak bo'ladi. 20 talik turba bo'ladigan bo'lsa, 20 talik fitting olishimizga to'g'ri keladi. Fittingimiz 32 talik, 25 talik fittingdan foydalangan holda turbalarimizni ulashimiz mumkin bo'ladi. Katta hajmdagi turbadan kichik hajmdagi turbaga o'tish uchun o'tkazgichlardan foydalangan holda buni qo'yib olamiz. Bular asosan 40 talikda 20 talik qilmoqchi bo'lsangiz, 3 talik yordamida qilishingiz kerak bo'ladi. 32 talikda 25 talik qiladigan bo'lsangiz ham bu 3 talik yordamida qilib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Hozir radiatorimizga turbalarni ulash jarayonini ko'rsatib o'taman. Bizga hozir ulash jarayonimizga metrimizdan foydalanamiz. Qaychimizdan foydalangan holda, qaychimizni ham olib oldim. Qaychi hamda dazmol. Dazmolimizni biz qizdirib olamiz. Buni graduslari mana 300, 250, 200 isitish dazmolimizni 300 darajaga qo'yib olamiz. Bunda men sizlarga hozir eng mayda 20 hajmli turbamizni ko'rsatib o'taman. 20 hajmli turbamizda buni o'lchab bizga hozir razmerimizdan kelib chiqib 15 santimetr kerak bo'ladi. Ana 15 santimetrni o'lchaymiz.
bu qaychi yordamida kesib olib, mana endi buni 90 gradusli, ya'ni fitting yordamida buni mahkamlab olamiz. 90 gradusli fitting yordamida bu isitgan jarayonimizni hozir mana qizdirish jarayonida buning ham har birta turbaga sekundantlari bor. Qancha sekund ushlab turishimiz kerak bo'ladi? Mana bunga 5 sekund yetadi. Bolalar, 5 sekundda mana ulanish jarayoni. Bu turbamız 40 hacimli turbamız. Buni 3 talik yordamida biz hozir qo'yib olamiz. Qo'yib olayotganda mana 3 talik yordamida bu lazmolimiz qizigan qizidi. Mana hozir men buni ham ko'rsatib o'taman. Mana buni qizigan holatda ko'proq muddat ushlab turamiz. Bu qizish jarayonida burnimizni 20 sekund ushlab turishimiz kerak bo'ladi. 20 sekund ushlamasak, bu 40 talik hajmli turbamiz qalinligi bilan farq qiladi. Xo'p, olgandan keyin shoshilmasdan bu turbamizni sug'urib olgandan keyin shoshilmasdan buni qo'yib olamiz. Qo'yib olganda ham bu 3 taligimiz qiyshiq holatda turishi kerak emas. Qiyshiq holatda tursa, suv qo'yib yuborish ehtimoli juda katta bo'ladi. Buni mana hozir qo'yib oldim. Ichki qismiga ham qarashingizni so'rayman. Ichki qismi bukilib qolish kerak emas. Buni o'lchamga olib, alyumin radiatorimizga qo'yamiz. Bu turbamız devar kısmı da kaladı. Bunu hazır biz 3 talığımızı koyup aldık. 3 talığımızdan son bunge 20 hacimli turbamızı koyup alışımız gerek buladı. 20 hacimli turbamız diyem yani hazır kızdırışta köp vaxt uşlap duruş gerekmez. Çıkacan şaşırış gerekmez. Uzib olgandan keyin mana qishiq ham bo'lish kerak emas. Qishiq bo'lsa, o'zimizni mana buni ichki qismi ham bukilib qolishi kerak emas. Ichki qismiga suv bukilib qolishi natijasida suv kamroq kiradi. Alyumin radiatorimizga suv yaxshi aylanish uchun bular qizdirgan paytimiz qizdirgan joyimiz bukilib qolish kerak emas. Hozir endi bu narsalarni qo'yib, birinchi navbatda biz alyumin radiatorlarni qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerdan 12 santimetr ko'tarilgan holatda yig'ib olamiz. Bu joyimizda hozir buni ko'rsatib o'taman. Buni joyda yerdan qancha ko'tarilishi va kranni vazifasini. Hozir biz alyumin radiator kranimizni qotirib olamiz. Bu devordan ko'tarish o'lchamini olgan holda buni joylashtirib olamiz. Hozir sizlarga buni qizdirib, bunda ham mana qizdirish jarayonida ko'p muddat ushlab turish kerak emas. O'zi 5 sekund ushlab tursak yetadi. Mana bu kranimizni to'g'ri ushlashimiz kerak bo'ladi. Qishiqib qo'yish kerak emas. Buni to'g'ri ushlagan holda mana ana endi radiatorni osib olib buni qotirsak bo'ladi. Bu qotirishda
yani xolsizlarga to'g'rilab tushuntirib o'tganda jarayonimiz mana bunaqa ko'rinishga keladi. Tasavvur qiling, turbamiz orqada qoldi. Bu turbamiz orqada qolgani hisobiga bu radiatorimiz qo'yildi. Bunimiz devorni ostki qismiga qop ketdi. Bu radiatorimiz ustida kran tushdi. Bu tomoni ham xuddi shunaqa bo'ladi. Mana. Xuddi shu jarayonda davom etiladi bu jarayonimiz ham. Buni agar biz o'chirib yo'qotadigan bo'lsak, mana yerdan 10 santimetr 15 santimetrgacha ko'tarib olib, bu radiatorimiz osishga to'g'ri keladi. Darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rishguncha sog' bo'ling.